assalomu alaykum assalomu alaykum barchaga do'stlar bugun silliq muskullar haqida gaplashamiz xop silliq muskullar bu tanamizda xuddi skelet muskuli yoki yurak muskullari kabi mavjud va shu kabi xuddi ular kabi qisqarish funksiyalarini bajaradi faqatgina ular demak somatik nerv sistemasiga bo'ysunmaydi bu nima degani ularni qisqarib bo'shlashayotganini biz nazorat qilmaymiz misol mana aytaylik menda hozir oshqozon ichagimda peristaltik mayatniki harakat bo'lyapti lekin uni bo'layotganini men his qilganim yo'q yoki men nazorat qilganim yo'q o'z Uz o'zidan sodir bo'ladi qon tomirlarim qisqarishi yoki o'pkalarimdagi jarayonlar bularni barchasi yoki cd pufagimni masalan bo'shalish akti xuddi shunaqa jarayonlarni barchasi silliq muskullar qisqarib bo'shashi hisobiga amalga oshadi demak ulardagi jarayonlar haqida gaplashishimiz kerak bo'ladi endi kelinglar oldin silliq muskullarni turlari bilan gaplashib olamiz demak birinchisi ko'p birlikli silliq muskullar mavjud ko'p birlikli silliq muskullar nima degani ko'p birlikli silliq muskullarni o'zaro hujayra bilan hujayra o'rtasidagi bog'lanishlar judayam kam kuchsiz bo'ladi misol aytaylik mana bu jerdagi bitta silliq muskul bo'lsa uni yonida yana, yana bitta silliq muskul bo'lsa bular o'rtasida bog'lanish bo'lmaydi yana bitta silliq muskul bo'ladigan bo'lsa yonida bunday ham bog'lanmagan bo'ladi va har biriga e'tibor beramiz har biriga alohida alohida nerv tolalari kelgan bo'ladi shuning uchun bular zich innervatsiyalangan bo'ladi har birini alohida alohida deyarli qo'zg'atish kerak bo'ladi endi bu muskullarga demak ko'p birlikli muskullarga demak urug' kanali urug' kanali gavhar muskullari va irisda xuddi shunaqa muskul turlari uchraydi shuning uchun bular avtonom nerv sistemasi orqali innervatsiyalanadi ularni nazorati ya'ni avtonom simpatik parasimpatik nerv sistemasi orqali nazorat qiladi uni biz deyarli nazorat qila olmaymiz demak keyingisi yakka birlikli yakka birlikliklarda de, demak o'zaro bir biriga bog'lanishlar juda yam kuchli bo'ladi ya'ni bu nima degani yakka birliklikda de, masalan mana bu uh, silliq muskullar kombinatsiyasi bo'ladigan bo'lsa bular o'zaro bir biriga juda judayam ko'plab tog'lalar hali kanalchalar orqali nima bo'lgan bu bog'langan bo'ladi bir bittasidagi qo'zg'alish bemalol shu kanallar orqali nima ikkinchisiga o'tishi mumkin bo'ladi shuning uchun buni bunday muskullarni bittasini o'zini qo'zg'atish deyarli keyingilarni qo'zg'atish bilan nima bo'ladi yakunlanadi va bu muskullar nima uchun kerak desa bu muskullar sinxron ishlash uchun juda ham kerak bo'ladi eslab qolamiz sinxron ishlash nima degani masalan bitta silliq muskul hujayralar ketma ketligi bo'lsa mana bu joyga impuls beradigan bo'lsa bu yerdagi qo'zg'alish kiyinlariga ham o'tib turib hammasi tengdaniga qisqarib bo'shashadi tengdaniga endi mana bu yakka birliklikda mana busiga impuls bersangiz buni o'zi qisqaradi bunga impuls bersangiz buni o'zi qisqaradi demak har biri alohida alohida impuls berishga to'g'ri keladi endi ko'p mana buni o'ziga berilgan impuls hisobiga butun boshli qo'l qisqarib ketib qoladi shuning uchun demak o'zaro bir biriga bog'lanish kuchli va sinxron ishlaydi shuning uchun mana ovqat hazm qilish trakti aytaylik biz ovqat hazm qilish traktini yaqinda ovqat yegan bo'lsak yoki ovqatdan yaqinda aytaylik zaharlanib qoldik qayt qilish jarayoni boshlangandan keyin bir oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin ich kelish jarayoni ham boshlanib ketib qoladi nima uchun oshqozondagi qisqarib bo'shash faoliyati tezlashib ketganligi uchun ichaklarda ham tezlashib ketadi stimulatsiya kuchliligi uchun keyingisi siydik pufagi siydik pufagida ham xuddi shunaqa muskullar bor nima bir xil tonusda qisqarib siydikni chiqarib tashlaydi bir xil tonusda bo'shashadi hammasi teng hamkorlikda ishlaydi nima uchun desa chunki oralarida bog'lanish borligi uchun kanallar borligi uchun va albatta siydik yo'llarida ham xuddi shunaqa muskullar mavjud bo'ladi keyingisi nima qon tomirlari muskuli bularda ham ko'p birlikli har bitta tolasi alohida alohida variantlari ham bor yakka birlikli bittasini qo'zg'atsangiz hammasi qo'zg'aladigan turlari ham bor shuning uchun bu qon tomir muskullari jamlanma hisoblanadi chunki qon tomirlar devorida ikkala turdagi muskullar ham uchrashi mumkin endi kelinglar silliq tolali muskulli tuzilishiga e'tibor beramiz silliq tolali muskulla tuzilishiga e'tibor bersak mana bu hujayra membranasi hisoblanadi hujayra membranasi hujayra membranasiga mana bunaqa tayanch oqsilchalar bor tayanch oqsillar borligi nima uchun hujayrani ichidagi sitoskletni ushlab turish uchun endi e'tibor berib qaraymiz har bitta hujayrada nima bor sitoklet bor desmin desme, ıı, desme, ıı, desme, ıı, desme plakin, kadgerin ıı, aktin miyazin shunaqa judayam turlari ko'p oqsillar tog'rlardan zanjirlardan iborat o'ladi endi bu oqsillar e'tibor e'tibor berib qaraymiz bu oqsillar albatta hujayra membranasiga yopishgan bo'lishi kerak chunki hujayrani aniq bitta shaklini ushlab turish uchun masalan aytaylik to'rtburchak shaklini ushlab turish uchun mana bu ko'rinishda mana bu ko'rinishda mana bu ko'rinishda nimalar bo'lishi kerak tortqilar bo'lishi kerak tortib turadigan nanalar bo'lmasa bo, yoyilib ketib qoladi xuddi shunaqa mana bunaqa o'zaro tortilgan iplar ko'rinishda bo'ladi bu bo, let deyiladi endi bu e, silliq tolali muskullarni sitaskeletida e'tibor beraylik tayanch oqsillari turibdi e, va undan tashqari maxsus zich tanachalari bor o'rta markazlarda turishadi hamma zich tanachalarga hamma e oqsillar kelib nima bo'ladi birikkan bo'ladi endi silliq tolali muskullarda bo'lsa katta hajmdagi mana bu oraliq filamentlar mana bu oraliq filamentlar katta hajmdagi mana bu qora rangda tasvirlanganlari eslab qolamiz qora rangdagilar demak aktillar bor aktillar bor va mana bu qizil rangdagilarni ayrimlari yupqa holatda bo'ladigan bo'lsa yupqa bo'ladigan bo'lsa bularni biz tropomiazillar deb ataymiz tropomizil agar u qalin yo'g'on bo'ladigan raremadas... bo'lsa bularni biz nima miyazillar deb ataymiz oh. miyazillar tropomiazillarga nisbatan qisqaruvchanligi biroz kuchliroq bo'ladi xolos endi demak aktiv miyazin komplekslari silliq muskullarni ichida ko'proq katta ulushga ega bo'lganligi uchun ular ham nima qisqarib bo'shashish xususiyatiga ega bo'lishadi demak tuzilishini ko'rib oldik mana yadrosini ko'rib turibmiz bu demak ularni qisqarish bo'shasish funksiyasi mana shu miyazin tropomiyazin va aktivlarni ulushiga qarab turib va ular o'zaro munosabatiga qarab turib belgilangan bo'ladi endi qisqarish jarayoni qanday amalga oshadi qisqarish jarayoni albatta bilamiz muskullarni qisqarish uchun eng kerakli komponent nimadan kalsiyni hujayra ichida ko'payishidan boshlanish kerak ho'p kalsiy qanday ko'payadi ho'p har bitta demak muskul qisqarishi uchun u yerda qanaqadir nima potensial paydo bo'lishi kerak potensialni paydo bo'lishi demak quyidagi tartibda bo'lardi demak aytaylik mana bu potensial aytaylik minus to'qson besh şey holatda Uh, -95 yaki, uh, ee, tuyulik, minus to'qson besh yoki kechirasizlar aytaylik minus yetmish holatda hujayrani ichi minus yetmish holatda u aytaylik uh, bo'sag'a potensialiga ya'ni qisqarish darajasiga yetib olishi kerak uh, bo'sag'a kuchigacha mana bu joygacha aytaylik nimaga chunki uh, har bitta uh, -uh, har bitta muskulni qisqarishi uchun kuchni chegarasi bor misol uchun xuddi u insonni eshitish chegarasiga o'xshaydi misol uchun mana biz juda yam past ovozda chaqiradigan bo'lsak eshitmaymiz biroz sekin kuchaytirib borib turib qanchadir miqdorga yetgandan keyin chaqiradi chaqirganini eshitamiz xuddi shunaqa muskullarda ham ionlar hisobiga yuzaga kelgan potensialni chegarasi bor nuqtasi bor qo'zg'alish nuqtasi bor ularni demak nima aytaylik ayrimlarda minus qirq ayrimlarda aytaylik minus yetmish har xil demak shu nuqtagacha chiqib olish kerak bo'ladi a hujayrani masalan mana bu silliq muskulli hujayralarda bo'lsa erkin kanallar bor erkin kanallar bor erkin kanallardagi diffuz potensiallar hisobiga ya'ni o'sha kalsiyni erkin kanallarida kalsiy hujayrani ichiga kirishi hisobiga yoki o'sha natriyni erkin kanallari orqali natriyni hujayrani ichiga kirish hisobiga hujayrani ichida nima qisqa qisqa diffuz potensiallar paydo bo'lib turadi mana potensial paydo bo'ldi yo'qolib turadi potensial paydo bo'ldi nima yo'qolib turadi potensial paydo bo'lib bu bo'sog'aga yetib qaytib kelishi mumkin lekin e'tibor beraylik bu bo'sog'aga yetib chiqmaganligi uchun bu potensiallarga muskul qisqarish bilan javob bermaydi endi buni bo'sag'adan bu ya'ni silliq muskulni bo'sog'adan bo'sag'a kuchidan yuqoriroq miqdorda qo'zg'atish uchun nimalar bo'lishi mumkin ta'sirda birinchisi demak bu ta'sirlarga olib keladi vodorod ionini ko'payib ketishi aytaylik karbonat angidrit miqdori yoki nima kislorod miqdori birinchi demak ta'sir qiluvchi komponentlar bular ham mana shu bo'sag'adan yuqoriga ko'tarib yuborishi mumkin qo'zg'alishni keyingisi silliq muskullarga ta'sir qiladi nimalar turli mediatorlar mediatorlardan eng ko'p ta'sirga ega bo'lgani nima atsetil xalin misol uchun mana atsetil xalin ham silliq muskullarga kuchli ta'sir qilishi mumkin bo'ladi keyingisi aytaylik turli xildagi garmonlar ham ta'sir qilishi mumkin misol uchun mana kartizol kartizol ham silliq muskullarga ta'sir etib turib uni kuchli darajada qisqarishiga olib kelishi mumkin bo'ladi shuning uchun biroz qon bosimi misol uchun kortizol ham mumkin bo'ladi endi bu moddalar ta'sirida misol uchun astilxalinni oladigan bo'lsak astil xalin albatta silliq muskullarda mavjud bo'ladigan retseptorlarga ta'sir qiladi o'ziga tegishli bo'lgan silliq muskullardagi retseptorlardan aytaylik bizda nima m 3 uch xolinareseptor bo'lsin m 3 uch xalinaretseptor albatta G sistema bilan G oqsillari bilan birgalikda hamkorlikda ishlaydi GS s oqsiliga misol uchun ta'sir ettiradigan bo'lsa E kechirasiz, GS deyman, GQ oqsiliga ta'sir ettiradigan bo'lsa bu aytaylik yonida turgan fosfolipaza s ni aktivlardi fosfolipaza s bo'lsa fosfo inozitol difosfatni parchalab tashlardi nimalarga inozitol uch fosfat bilan uh, yana bitta hosil bo'ladigan modda diatsil de glitserol degan modda hosil bo'ladi diatsil glitserol aktivlarda mitoz uchun javobgar bo'lgan uh, uh, modda edi endi inozitol uch fosfat bo'lsa inozitol uch fosfatni vazifasi inoztol uch fosfat uh, membranaga kelardida nima uh, kalsiy kanallarini ochib yuborardi kalsiy kanallari ochilishi hisobiga nima oldingiga nisbatan ko'proq kalsiy kirishi mumkin bo'ladi hujayrani ichiga ho'p ko'proq kalsiy kirishi hisobiga hujayrani ichi nima bo'ladi yanada musbatlashadi yoki silliq muskullarda silliq muskullarda nima bor maxsus organoid bor buni biz sarkoplazmatik sarkoplazmatik retikun deb ataymiz endi skelet muskullarida sarkoplazmatik emas sarkomer bo'ladi har bitta tolalarni ustida joylashgan kalsiyli qopchalar bo'ladi bularda esa hujayrani ichidagi sarkoplazmatik retikulum bor sarkoplazmatik retikulumni ichida nima bor deydigan bo'lsak buni ichida nima depo kalsiy bor kalsiy ionlarini deposi bor kalsiy yollarini deposi demak i uch fosfat hisobiga kalsiy kanallarini aktivlash hisobiga demak bu yerdan chiqadi tashqariga va nima bo'lyapti hujayrani ichida kalsiyni konsentratsiyasi ortib boryapti demak bu kalsiy ionlarini konsentratsiyasini ortib borishini demak nima asitil xalin yo'li undan tashqari aytaylik yo'li ham bor misol uchun qanaqa impuls keldi qanaqadir kuchli qo'zg'alish hisobiga impuls ta'sir hisobiga valtajga aloqador ya'ni hujayrani ichi musbatlashib ketishi hisobiga yuzaga keladigan voltajga aloqador kalsiy kanallari ham bor bu kalsiy kanallarini aktivlanib ketish ham nima hujayrani ichida kalsiyni oshirishi mumkin bo'ladi bu ikkinchi yo'li misol uchun ta'sirda ikkinchi yo'li bu ham nima kalsiyni ko'payishiga ge olib keladi endi digan, bulsak, kalsiy miqdorini orttiradigan bo'lsak kalsiy nima bo'ladi kalsiy silliq muskullarda mavjud bo'lgan kalmodulin degan kalmodulin degan oqsil bilan bog'lanib uni aktivlashtiradi va nima nima hosil qiladi desak demak kalsiy kalsiy kalmodulin kalsiy kalmodulin kompleksni hosil qiladi kalsiy kolmodulin kompleksini hosil qiladi kalsiy kolmodulin kompleksi esa bu qanday funksiyaga javob beradi deydigan bo'lsak hop endi mana aktiv miyazinni bittadan namuna holatda chizib olamiz ho'p miyazillarda o'tgan safar ko'rganmiz mana bunaqa ko'rinishda miyazillar aktivlarga boshchalar hosil qilib nima qilgan birikishi mumkin bo'ladi va shu boshchalar orqali bog'lana olishi tufayli miyazillar aktivlarni ustida nima sirpanib harakatlanadi endi bu aktin bilan miyazinni hozircha bular nofaol holatda bo'lganligi uchun orasida nima bor to'sib turuvchi oqsillari bor mana bunaqa yopib turuvchi oqsil bor ho'p endi kalsiy kolmodulin kompleksi kalsiy kolmodulin kompleksi mana shu miyazin bilan aktivni orasida to'siq bo'luvchi oqsilni yo undan tashqari mana bu miyazin boshchasi miyazin boshchasi aktivlanishi kerak qanaqa desak miyazin boshchasida maxsus atifaza degan atifaza bor bu atifaza ta'sirida atf atf nima bo'ladi parchalanib nimaga adfga aylanadi adefga aylangan vaqtda bitta energiya uh, hosil bo'ladida miyazin boshchasi fosforillanadi miyazin boshchasi fosforillangandan keyin kalsiy kolmoduin kompleksi uh, kelib mana shu miyazin boshchasini fosforillanishini stimullayapti ikkinchisi orasidagi oqsilni nima nofaol holatga ke keltiradi natijada aktin bilan miyazin o'rtasida nima bog'lanish yuzaga keladi bog'lanish yuzaga kelgandan keyin aytaylik ay mana aktin bo, aktin bo. A, aytamiz, a, mana aktin bor aktin bor bu aktinimizni aytamiz miyazin boshcha turibdi mana mana bu ko'rinishda mana endi ikkalasi bir biriga bog'langandan keyin miyazin boshcha nima bo'ladi aktinni nday tortadida siljib keyingisiga bog'lanib yana tortib siljib yana keyingisiga bog'lanib xuddi shunaqa tartibda ustida harakatlanadi sirpanib natijada aktillar bir biriga qarab talpinyapti miyazin bo'lsa ularni bir biriga nima qilyapti yaqinlashtirib boryapti natijada natijada e'tibor beramiz agar mana shu miyazinlar miyazinlar mana mana bu tayanchlarga birikkanmidi aktillar mana tayanchlarga birikkanligi uchun mana bu tayanchlarni nima qiladi tortadi natijada bu tayanchlar bu tayanchlar bir biriga tortilgandan so'ng hammasi hujayra membranasi ham nima bo'ladi tortiladi natijada tortilgan vaqtda mana bu holatda aytaylik mana bu holatda nofaol holatda bo'lgan muskulimiz tayanchlar tortilgandan keyin mana bunaqa holatga keladi nima va bu holatimiz nima qisqargan holat hisoblanadi tayanchlar tortilgan bunda tayanchlar mana bunaqaerkin qisqargan holatga keladi demak bir joyga nima bo'ldi hujayra to'mtoqlashib yig'ilyapti nimaga desak aktiv miyazinlar o'rtasida bog'lanish bo'lganligi uchun endi bu bog'lanishni kalsiy kalmodulin kompleksi va bu jarayon uchun nima kerak ekan kalsiy kerak ho'p endi bu bu hujayrani demak silliq muskul hujayrasini qo'zg'alishi uchun qo'zg'alish jarayoni edi ho'p oh, bu bizga nima uchun kerak misol uchun mana bronxospazm bo'lib qoldi ya'ni bemorimizda astma bor deylik bronxospazm bo'lib qoldi Bronxospazm vaqtida nima m 3 uch aireseptorlar ta'siri hisobiga mana inozitol 3 fosfat va kalsiy membaranaa hujarani ichida ko'payib ketishi kalsiy kalmodulin kompleksi va hujayra qisqarishi hujayra qisqarib mana bronx devoridagi hamma silliq muskul o'rab turgan silliq muskullar qisqarsa bronx devori yo'li nima bo'ldi torayib ketdi nafas olishga nima qolamiz yo'l torligi uchun qiynalishni işte boshlaymiz endi bizda dorilar bor misol uchun mana mana shu xalina reseptorda m uch alina m uchnilina retseptorni nima qilishimiz mumkin biz bloklashimiz mumkin bloklab qo'ysak gq aktivlanmaydi fosfolipaza s aktivlanmaydi inotil uch fosfat bunga aylanmaydi natijada kalsi kalsiy kamayadi kalsiy kamaysa kol kalsiy kolmodulin hosil bo'lmaydi kalsiy kolmodulin hosil bo'lmasa nima aksiv miyazin o'rtasida bog'lanish bo'lmaydida qisqargan muskul nima bo'ladi sekin bo'shashadi va bemor erkin nafas ola boshlaydi demak bu silliq muskullardagi qisqarish jarayonidagi muhim nuqtalar edi asosan gaplashishimiz kerak bo'lgan ma'lumotlar nima shulardan iborat e'tiborlaringiz uchun rahmat